Dunyo savolga to'la. Rozimisiz, onajon? Kutganingizda keldimmi? Sog'inch nimaligini bildimmi? Qadr nimaligini bildimmi? Gul deb yurgan yuragim toshmikan-a? Onajon, o'g'il bo'lib nima qildim? O'g'il bo'lib nima qildim? Ostonangizni poylagan bir itchalik xizmatingizni qiloldimmi, onajon? Men-ku yashayapman, yig'loqi yuragimga mushlab, dardimni yutib, qiyomatni kutib. Lekin har oqshom sizni so'raydigan, sizni yo'qlaydigan bolamga nima deyman, onajon? Bolamga nima deyman, onajon? Orzular cho'qqisi yuksak nihoyat, intilib yashamoq sharafli g'oyat. Yodingdan chiqarma qadim rivoyat, yodingdan chiqarma qadim rivoyat. Marmar tosh qo'yguncha onang qabriga, tiriklik chog'ida yetgin qadriga. Marmar tosh qo'yguncha onang qabriga, tiriklik chog'ida yetgin qadriga. Tabarruk mo'tabar bu onayzor, kelmasang tuz totmas kutar intizor. Seni deb tunlarin o'tkazar bedor, seni deb tunlarin o'tkazar bedor. Marmar tosh qo'yguncha onang qabriga, tiriklik chog'ida yetgin qadriga. Marmar tosh qo'yguncha onang qabriga, tiriklik chog'ida yetgin qadriga. O'g'loni yiroqda, Rossiyada, Qozog'istonda. O'g'loni yiroqda, boylik, bozorlik, onani tugatdi mehriga zorlik. Ne foyda o'rnatding marmar yodgorlik. Marmar tosh qo'yguncha onang qabriga, tiriklik chog'ida yetgin qadriga. Marmar tosh qo'yguncha onang qabriga, tiriklik chog'ida yetgin qadriga. Orzular cho'qqisi yuksak nihoyat, intilib yashamoq sharafli g'oyat. Yodingdan chiqarma qadim rivoyat, yodingdan chiqarma qadim rivoyat. Marmar tosh qo'yguncha onang qabriga, tiriklik chog'ida yetgin qadriga. Marmar tosh qo'yguncha onang qabriga, tiriklik chog'ida yetgin qadriga. Onajonlarimiz sog' bo'lsin, baxtimizga. Tarona Toshkent oqshomining muxlislari uchun maxsus taqdim etildi.